Mayli yulduzlarga yetmasin qolim. Mayli saroylarga eltmasin yo'lim. Birgina tilagim yetmasdan o'lim. Peshonam sajdaga borib yetsa bas. Mayli shirin so'zlar ayta olmasin. Mayli ajib she'rlar bita olmasin. Faqat ketar chog'im to'xtab qolmasin. Tilim shahodatni aytib ketsa bas. Mayli koshonamas kulbada o'tsam. Mayli partoshakmas tosh uzra yotsam. Mayli halovatim butkul yo'qotsam. Qabrda tinch yotish nasib etsa bas. Mayli mendan ulkan boylik qolmasin. Mashhur asarlaru she'rlar qolmasin. Meni maqtovchilar muxlis qolmasin. Ortimdan duogo'y farzand qolsa bas. Mayli mashhur bo'lish nasib qilmasin. Mayli hech kim meni ko'zga ilmasin. Mayli biror ishim undan kelmasin. Nomayu amalim undan kelsa bas. Mayli ahvolimga hech kim kuymasa. Odamlar hurmatim joyga qo'ymasa, mayli butun dunyo meni suymasa. Allohim bandam deb o'zi suysa bas.